Assalomu alaykum, hurmatli bizani YouTube'dan kuzatib borayotgan mijozlarimiz va YouTube'dan bizani подписка qilib, layklar bosib, ayamasdan bosib turgan bizani muxlislarimiz, opalarimiz, singillarimiz. Qaranglar, man sizlarga qanday набор larni olib kelib qo'yganmiz do'konimizga. Operativ yaqinda olgan ko'rsating, bo'rtma zar qilib ishlangan zarlariga 5 yildan 10 yilgacha kafolat qilib beramiz. Bular подарочный набор larimiz bo'ladi, hurmatli mijozlarimiz. Biron joyga olib borsanglar ham uyaltirib qo'ymaydigan modellarni xuddi shular bo'ladi. Qarang, buni qanday набор lari bor, yana yashil variantlari bor. Bularni choynaklari takrorlanmas bo'ladi, hurmatli mijozlarimiz. Bularni olib borasizki, ovsiningizniki bo'lmaydi, bu faqat sizga bo'ladi. Xuddi siz uchun chiqarilganda, zavoddan faqat siz uchun chiqqan. Ha, manga bo'lsa, boshqa bo'lmasin deydiki, ana shu model shu bo'ladi. Keyin agar qalbim mani oppoq, o'zim rangimdan be desangiz, undoqchin bo'rtma zarlilarni ham yangi fasonlari kirib kelgan o'zimizga. Bemalol xossavachiga murojaat qilaverasizlar. Qanday variant tanlashni bilmayapsizlarmi? O'zimizga aloqaga chiqaveringlar. Biz sizlarga uylaringizga tushadigan, dizaynga tushadigan variantni o'zimiz tanlab tavsiya qilamiz. Yoqsa xaridingiz sizdan kelib bemalol xaridlaringizni amalga oshirib ketaversanglar bo'ladi. Bular hali 3dan birini ko'rsatyapmiz, hali ko'p. Videolarga bitta-bitta ayni hammasini qo'ysa ham sig'may qoladi. Sizlarni zeriktirib qo'ymaydiganman-da. Anavini ushlab video qo'yilyapti. Qaranglar, keyin tuzdonlarimiz kelgan yangi набор da. Ular har xil shakar, kofe, choy solib, аккуратный saqlab qo'yaman desanglar, buni ham har xil oshxonadan dizaynga qarab tanlab olsanglar bo'ladi. Akrildan deysizlarmi, shisha deysizlarmi, bambukli, umuman shishib qolmaydi. Подставка lari ham o'zlariga qarang qanday chiroyli turibdi. Agar shishali xohlasangiz, shishali ham bor. Bular narxlari juda hamyonbop chiqqan, lekin oshxonangizda terib qo'ysangiz, bilasiz, hozir shakarchalarni, choylarni qo'yib qo'yasiz, opshim tentak chiqadida. Biza endi shu dehqonchasiga gapirib o'rganganmiz. Biz she'r yodlab, anaqa qilib video olmaymiz, tap-tap kelganini aytamiz, ketamiz. Biza shu qoshiq vilka deysizmi, полный hammasi ham bor. Bu videoga endi sig'maydi. Kichikroq video qilib har kun har kun shunday qo'yib olmasak, o'zi bilasiz. Endi video qo'yishda ham pulli qilib qo'yishmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bemalol xossavachi murojaat qilaverasizlar. Agar Instagramdan bizga подписка bo'lib qo'ysanglar, kunlik Instagramga скидка qo'yamiz mana shunaqa mahsulotlarni, o'shalarni xarid qilib olsanglar bo'ladi. Подписка bosib qo'yinglar.